Hop, endi har bir viloyatda o'zimizning filiallarimizni ochishimiz kerak. Chunki O'zbekistonda bugungi kunda jami talabni 100% deb oladigan bo'lsak, bor yo'g'i 20% ta'minlanyapti. Qolgan import bo'ladimi? Ha? Qolgan import bo'ladimi? Qolgan import emas, qolgan ximikat hammasi. Qolgan zahar. Zahar. Nitratelyapmiz. Endi bundan tashqari bitta savol berib o'tsam. Marhamat. Bu 80% yetishmovchilik sabab bilanmi yoki tanlov bilan shunaqa bo'lyapti? Yo'q, yetishmovchilik bilan, tanlov bilan yetishmovchilik qo'shilganda 80% tashkil qilyapti. Kimdir hali biyog'imchi nimaligini tushunmaydi O'zbekistonda. Bu yangi biznes hali. Ha, ikkinchi tomondan savodxonlik yetishmasligi bo'lsa, ikkinchi tomondan o'zi talab qilib bera olmaymiz. Chunki agarda bitta narsani to'g'ri tushunsa, men buni tajribadan bilaman. Chinozda ota hovli, dadam hovlilar Chinozda bo'lsa, ukam yashaydi, o'sha ukamni o'zi masalan chorvachilik bilan shug'ullanib ko'rdi, chorvadan daromad qila olmadi, uni go'ngidan ko'p daromad qildi. Qani nima deydi? Ukam aytdi o'zi. Akalar Qozog'istondan dedi, mol partiyasi katta partiyada kirib kelayotganchi, mana xabaringiz bormi Muhammad, kirib kelyapti katta partiyada. Kirib kelganchi O'zbekistonda chorvani narxi tashlab yubordi, qilgan rasxodlarimni chiqara olmadim dedi. Lekin go'ngidan ko'p daromad qilyapman moldan ko'ra dedi. Oldin meni ustimdan biroz kulibdi, hozir o'zi kirib ketdi. Go'ngga chiqadi. Lekin rahmat shu ukamga, hozir asosiy ishlar. Asosiy ishlarimni shu ukam qilyapti. Rahmat uka. Akalar robot atmen go'ngga kiradi. Endi bizning asosiy maqsadimiz Alisher ustoz sizga bekorga guruhda yozganim yo'q, shu arab davlatlarida juda ham qimmat chiqsak bo'lardi deb. Chunki bugungi kunda 2021-yil 27-martda Saudiya Arabistoni valiyat shahzodasi Muhammad bin Salmon Al Saudning yashil yaqin sharq degan dasturni boshlash arafasida turibdi. Kelgusi 10 yillikda cho'liga 50 millionta daraxt ekmoqchi. Har yiliga 5 million daraxt degani. Endi sababi qirollikni qum bo'ronlaridan ko'rayotgan yillik zarar 13 milliard dollar tashkil qilyapti bugungi kunda. Ularda qum bo'roni ko'p bo'ladi-ku. Dubayda ham bo'ladi, bilasizlar. Gaplashib ko'ramiz. Cho'lda daraxtni ekishdan tortib, uni yetishtirishgacha bo'lgan jarayonda har bir daraxtga minimum 15, maksimum 30 kilogram biyog'imiz kerak ketadi. Ya'ni yiliga bu degani 5-10 milliard dona qop biyog'imizga ehtiyoj bor ularda. Yaqin 10 yillikda paydo bo'ladi. Ya'ni yiliga kamida 75 million tondan tashkil qiladi. Bizdan 20% ham kamayib ketib qoladi. Shuning uchun men Muxtor aka bilan o'rnimda zo'r o'tiribman degan. Turib shunday bo'ldi. Aka chuvachayni ulguradimi? Ha? O'sha ulgurish uchun biz filiallar ochishni maqsad qilganmiz. Yo, u yeydigan ovqat bo'y go'ng yo'qmi uni? O'sha go'ng ham yetishmayapti-da. Hozir hozircha yetadi. Hozir mana masalan o'sha avtomobil asqish kerak bo'ldi. Sergelida biz filial ochgan bo'lsak, o'sha Sergelidagi filialimizdan yerdan gidatda bir 3 km narida go'nglar shunday uyilib chiriyotibdi. Tonna-tonna go'nglar. U pul lekin, uni ko'rmayapti u. Uni biz ko'ryapmiz. Uni biz sotib olamiz. Admin. Yo'q, to'g'ri. Tabii. Endi kelmodan ko'radi. Ha, endi bunda olib qaraganda bitta qoida bor. Odamlar 90% odamlar ko'rganini eshitgan qilar-ku. Lekin 90% pul odamlar ko'rmagan joyda yotibdi o'zi, sochim. Просто uni ko'rish kerak. Ko'rish uchun ustoz bilan ota-onaning duosini olish kerak. Xo'p. Mana shu maqsadimiz. Xudo xolasa, maqsadimiz men bekorga shu Muxtor aka bilan uchrashaylik deb bekorga aytganim yo'q. Hozir Bahrim aka bilan ham gaplashdim. Dushanba kuni ertaga Jizzaxga Marakaga borib kelish kerak. Kelgandan keyin dushanba kuni ustoz bilan ko'rishamiz Muxtor aka bilan. Shu Saudiya Arabistoniga chiqishimiz kerak. O'sha bozorga. Siz uni avir tayyorlayvering. Shunga filiallar ko'paytiramiz. Ko'paytirib, o'shani shuna qilmoqchimizki, xudo xolasa cho'lchaklarni sotib, odamlarga sotgandan keyin ularni ishlab chiqargan tovarni biz o'zimiz sotib olamiz. Laboratoriya bor. Shu laboratoriyada o'tkazib beradi bizga, sertifikat bilan olib kelsa bo'ldi bizga. Bu bilan biz aholini ish bilan ta'minlaymiz juda katta miqdorda. O'zbekiston aholisining asosiy qismi qishloqlarda yashaydi, bilasizlar. Chorvachilik bilan shug'ullanadi, boshqa qiladi. Go'nglar chirib yotibdi ko'p joyda, hali ko'pchilik tushungani yo'q. Ana o'shani biz pulga aylantiramiz. Ya'ni 80 tonna go'ngdan 1 kilogram oltinni pulini topish proyekti bor menda. 80 tonna go'ngdan. Bir tilichkaga qancha ketadi? Bir tilichkaga 3000 3 tonna ketadi. 20 bo'lsa 60 23. 3 ta bo'lsa 23, 23 yarim. Tilichka bilan 1 tonna oltin pulini topsa bo'ladi. 20 et degan. Proyekt bor buni, ishlab chiqilgan. Men ustozim ishlab chiqqan buni, men emas. 1 kilo oltin qancha?
Bir tonna. Bugün günde 990. 10 kilo 1,5 milyar. 1 kilo altın, hazır 999 proba. Kaç bu yaptı? 45 bin dolar mı aldı? 45 bin, 42 bin, 43 bin şuna kadar. Bir mal tapsa bu ne? Bir tane gidin, yaptık olsun.